long as it's with. Assalomu alaykum kvartet jamoasi kanali obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lmasdan turib tomosha qilib turgan do'stlar, sizlar bilan yana bir bora uyga tashrif yoqasi orqali ko'rishtirganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Do'stlar, bu safargi manzilimiz Andijon viloyati Bulog'osh tumani Kulla qishlog'i Do'lan mahallasiga bo'lyapti. Sababi bugun Bonoxon onajonimiz tavallud ayyomlari ekan. Shu munosabat bilan bizga musofirdan turib uni farzandlari Azamjon akamiz, qolaversak kelinlari Xurshid opalarimiz murojaat qildi. Xudo xolasa farzandlari nomidan ajoyib qo'shiqlar, chiroyli padarkalarimizdan ko'ngillarini ko'tarib chiqamiz. Qolaversa Azamjon akamizni opalari, Dilfuza opamiz ham tavallud ayyomlari ekan. Qo'shiloq bayramiga unga ham ajoyib padarkalarimiz bor. Sizlarni guvohlarga topshirib chiqishga harakat qilamiz. Sizlar ham uyga tashrif yoqasi bo'yicha murojaat qilmoqchi bo'lsangiz, shu ekran chiqib turgan nomerlarga bemalol Telegram, Imo, WhatsApp, yoki prямой telefon qilsalar ham bo'ladi. Demak, uyga tashrif yoqasi navbatdagi soni biz boshladik. Jamiki farzandlaringiz, nevaralaringiz, shu yaqinlaringiz vaqtiga hamisha sog'-salomat bo'lib yuraveringiz. Shu musofirda farzandingiz bo'lgan Azamjon akamiz, Xurshid opalarimiz, ana shu insonlarimiz jo'natdi. Bugun onajonimiz tavallud ayyomlari, afsuski oldilarda bo'lib barimizga bir boshqarga bo'lish nasib qilmadi. Xudo o'zi keyingi yillarga nasib qilsin. Shu farzandlaringiz nomidan shu ajoyib bilamiz, bitta qarsilarni topshirib beramiz onajonimizga. Rahmat. Ular sog' bo'linglar. Albatta, to'g'ri kun bayramimiz shirinlas bo'lmaydi. Onajon bu shirinlar ham farzandingiz nomidan qabul qilasiz. Ular ham sog' bo'linglar. Rahmat. Dilfuzoba kelganingiz. Bugun nafaqat onajonimiz, sizni ham to'g'ri yangingizga, onamiz o'zini to'g'ri yangingizga sizni padar yig'yaganiga aytdilar. Sizni ham akalarimiz, kelinlarimiz sizdan chiqaryapti. Sizga ham shu gullarimiz berib yuborib, to'g'ringizdan tabriklayman. Tabriklayman sizni, tanjon sog' bo'lsin. Ular farzandingizni orzu havasini ko'ring. Mashina aka singilchi oqibatdan hech ham uzilmasin deb qolamiz. Buni ham yaqinlaringizni oldin qabul qilib qo'yasiz, bajon. Qarshi kelam. Ular sog' bo'lsin, oiladagi xursandchilik sizlarga hech ham tark etmasin. Qani kelay, onajon, bir duo qiling. Allohim bollarini orzu havasini birgalikda ko'rsin, birgalikda hojilarga borish nasib qilsin. Ilohim Dilfuzani ham farzandlariga shirin ne'matlardan ato qilsin. Yana shuni shu kunlarga aqiqa to'ylar qilish nasib qilsin. Sizlarni ham tanjoninglar sog' bo'lsin, umringlar sog' bo'lsin. Nima maqsadinglar bo'lsa, Alloh maqsadinglarga yetkizsin, ishlaringizga Alloh rivoj bersin. Shunaqangi yaxshilik kunlarda eldi xizmatida bo'lib yurishlikni Alloh barchangizga nasib etsin. Shu yerda o'tirganlar hammamiz ham Alloh umrimizga, rizqimizga Alloh baraka bersin. Yana shuni shu kunlarga barchamizni barobar sog'-salomat o'ynab kulib yetishlikka Alloh nasib qilsin. Elimiz yurtimiz tinch bo'lsin. Hamisha yaxshilik kunlarga umid qilamiz. Rahmat. Rahmat. Alloh musofirdan farzandiga bir ikki og'iz bo'lsin. Bo'pti ham to'lib ketdi. Bo'pti bo'lsa. Qani bo'lsa kelgan mehmonlarda ikki og'iz onajonimiz uchun
Hamda Dilfuza opam uchun tabriklar bo'lsa, qani opajon tug'ilgan kuningiz bilan baxtimizga doim sog' bo'ling. Shunday qilib to'rlab o'tiravering, 100 yoshlarni ko'ring. Sizlarga ham rahmat, topganinglar yaxshilarga, to'ylarga buyursin. Safardagilarning ham safari bexato bo'lsin. Allohim topganiga baraka xayr bersin. Hamdan topgan to'ylarga nasib qilsin. Opam to'rimizda doim shunday o'tirib yuraversin. Allohim aytgan ekansiz. Rahmat, sog' bo'linglar. Qani xolajon, sizdan ham bo'lsam ikki og'iz. Allohim tanjoni sog' bo'lsin. Bundan ham ko'p yoshlarni ko'ring. Safardagilar tanjoni sog' bo'lsin, umrlari uzoq bo'lsin. To'ylarda bosh bo'lingizsin Allohim. Hamisha xonadonlarda xursandchilik bo'lsin. Sizlar ham tinch bo'linglar, shunday qilib odamlarning nimasini olib yuraveringlar. Tinch bo'linglar. Xonadonlarimizda hamisha xursandchilik bo'lsin Allohim. Allohu akbar. Aytganingiz rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p, endi nevara farzandlari mana tomondan kelaverasizlar bitta-bitta. Ikkovsiz. Opalar ikkovsiz tabrik bildirib beraveramiz opalarga. Assalomu alaykum, avvalambor hammanglar xush kelibsizlar. Mana bugun qo'shaloq shodiyan ekan. Ayta duogo'ringiz aqan. Va kattamdan biz hammalar tug'ilgan kun ekan. Men hozir bu fursatdan foydalanib, apamga uzoq umr tilayman. Doim sog'-salomat bo'lsin. Shunday baxtimga sog' bo'lib, duogo'ringiz bo'lib o'tiraversin. Tinch bo'lsin. Do'stlarimga ham sog'lik, salomatlik, uzoq umr tilayman. Bolalarini baxti tomon ko'rsin. Doimo sog'-salomat bo'lursin. Va hammangizga rahmat kelganingiz uchun. Buni tashkillashtirishga yordam bergan safardagi ota-onam nomidan ham tabriklayman. Hammalarni tinch bo'linglar. And blessings. I speak about English and I congratulation all both my relatives and also they are crucial for my life. Especially my grandmom, great for my learning English and studying. So everybody is welcome our home. Oh, thank you very much. Hop, davom etamiz. Bo'l yana, qani? Rahmat, rahmat, sağ olun, sağ olun. Hay, maladis. Yo, maşistlarda orzuğunuzdan ko'rib uch burjonimizga nasibsiz. Qani keldi? Shukrona kuningiz bilan. Rahmat. Rahmat, sağ bo'linglar. Onajonim, mehribon. Doim sağ bo'ling, hamisha 100 yoshlarni ko'ring. Hamisha duolarga rahmat, rahmat, kelajakda mana mashinalar ko'rgan to'y bo'lsin, ko'rgan to'y bo'lsin. Xayr bo'lsin, boyqot degan sonajon. Qani kelinglar. Hech kim sher aytmadimi? Yo'q. Yo'q, ha bo'p. Qomadingmi, bormayman. Ay, kelinglar, turinglar.
Abdulla kelib, mana bu yoshlarda ko'rib. Ham sog'bo'lasiz, salomat bo'lsin. Bo'lmasin. Onajon yana katta bayram ekan. Mana shunday kuraychan boshi chiqmasin, xudo xolasa. Endi shu jamiki farzandlaringiz, o'g'illaringiz, qizlaringiz, kelinlaringiz, kuyovlaringiz bo'lsa, kimiki farzandim deb qabul qilsangiz, hamma farzandlaringiz nomidan ajoyib tabrik qo'shig'imiz bor. Mana shu qo'shiqda hamma farzandlaringiz nomidan tug'ilgan kuningizga tabrik sifatida qabul qilasiz. Marhamat. Jo'xo sizning borligingiz unutdim. Yo'llarimga zorligingiz unutdim. Umidlari kesilgan bu dunyoda. Baxtimizga jamiki onalarimiz sog' bo'ldilar, salomat bo'ldilar. Biz farzandlarga duo qilishdan hech qachon charchamaylar deb qolamiz. Xo'p, davom etamiz. Mana shu tabriklarga qo'shilar. Eshitdik, endi siz istagan uchun javobrasdan tushib qolamiz. Navbat fotosessiyaga. Xudo xolasa bir yuzlarga kirib yubileylar qalay. Qatorimizdan kam bo'lmay hammamiz kelib, o'sha paytda biz ham yerda xizmatdan qilib o'sha kunlarga yetkazish hammamizga nasib qilsin inshaalloh. Endi bizga tinchroq duo qilib bersangiz biz qaytamiz. Fojihon.
Allohim tanjaninglar sog' qilsin, umringlar uzoq qilsin. Nima maqsadinglar bo'lsa, Alloh maqsadinglarga yetkizsin. Shunaqangi yaxshilik kunlarda elni xizmatida hormay, tolmay, charchamay, sog'-salomat ishlab yurishni nasib qilsin. Ishlaringlarga Alloh rivoj bersin. Bu onapamizni ham Allohim umriga, rizqiga Alloh o'zi baraka bersin. Tanjonlarni sog' qilsin, bunaqa yoshlarni ko'pini ko'rsin. Bolalarini orzu-havasini ko'rsin, to'rlarda o'tirsin, hojilarga borsin iloyim. Safardagi bolalarni ham Alloh o'zi qo'llab-quvvatlab, hamisha ishlariga Alloh rivoj berib, esalomat ishlab kelish nasib qilsin. Allohim bashiralaysin. Umringlar uzoq bo'l, qo'shganinglarni qo'shafar, ro'ziyoringlarga, bola chaqalarga ega bo'l. Alloh safarilarni behatar olmasin. Alloh, do'stlar ko'rganimizdan biri yuqori kayfiyatda afsuski navbatda uyga tashrif qilganimiz ham o'z foydasiga yetdi. O'ylaymizki, biz jo'natgan insonlar va biz tomosha qilgan insonlar sizlarga yoqdigan umiddamiz. Agar qanaqadir kamchiliklar bo'lsa, albatta uzr so'rab qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, musofirdagilar tezroq yaqinlaring, oilalaring bag'riga qaytib kelish nasibida qolamiz. Kvartet jamoasi hamisha sizlar uchun xizmatda. Har doim bizning mashhur nomerlarga biz bilan aloqaga chiqarasiz. Rahmat.